Salom barchaga, Photoshop videolarini davom ettiramiz. Ba'zida shunday holatlar bo'ladiki, ya'ni biz tekst yozib ishlatayotgan paytimiz uni yaqinlashtirib ko'radigan bo'lsak yoki uzoqdan ham ko'radigan bo'lsak, bilamizki, yon atrofida qanaqadir bitta piksellar paydo bo'lish boshlaydi. Xo'sh, bu payt nima qilish kerak? Xo'p, shunchaki yana tekstga o'tamiz. Tekstimiz barchasini belgilaymiz va belgilamizdan keyin mana bu yerdagi nan turibdi. Xuddi o'sha nanni sharp, strong, smooth kabi yana boshqasiga o'zgartirib qo'ysak bo'ladi. Misol uchun sharpga o'zgartiramiz va endi yaqinlashtirib ko'ramiz. Buni yaqinlashtirganimizda nima qilmasak, yana oldingisidan ancha farqi bor. Yana ichki-ichida tagbatga kirib sharp o'chirib qo'yib mana ko'radigan bo'lsak, farqini ikkalasini oldingisida. Ancha katta farq qiladi. E'tiboringiz uchun rahmat, charchamanglar. PRO ZO'RU 2. Siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53 ta video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik. Endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda.